yürüyün aka. Yürüyün. Yaş geldiniz mi qilib? Rahmat. Charchamadingiz mi? Rahmat. Ha aka. Yashashdingiz pas. Nega o'ylanib qoldingiz? Bu ishni bir tomonini o'ylamayman. Ha. Men chet eldan tovar olib keldim. Ha endi men ularni sotib qanday men foyda ko'raman? O'ylamayman. Ye. Ha bu hamma yoq osonlashib ketgan-ku. Nima xabaringiz yo'qmi? Ko'rsang, biz yangi farmonlarni o'qimadingizmi? Yo'q. Aka. Qani? Oldin sizga o'xshagan tadbirkorlar 3 toifaga bo'linadi. Qarang. Ha, bugungi kundachi qanday o'zgarishlar bo'ldi? Bugungi kunda urush, raqobat bir xil bo'ldi. Xo'p. Boshqona to'lovlari bir xil bo'ldi. Ha. Soliq rejimi mutlaqo o'zgardi. Mana, qarang aka. Qani ko'raylik-chi. Qale. Ha, demak men olib kelgan import tovarlarni sotib, bemalol foyda ko'rishim mumkin ekan-da. Ya, albatta. Aka, biznesmenman, tadbirkorman deb yurishingizni qarang, o'tiring. Ya, qoyilman senga. Qoyilman. Hayda. 2019-yil 1-oktyabrdan boshlab tovarlarni import qiluvchi tadbirkorlik subyektlari tovarlarni sotishdan tushum miqdoridan qat'iy nazar qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilari hisoblanadilar.